Eh, qachon bizga ham yangi shug'ut kelarkin? Har safar man shupurayman, shupurib ishlatib qo'yishaveradi. Qachon man ham katta ustaga o'xshab mashina tuzataman? Bolalar, avtomaster servisimizga yangi shogird keldi. Meni ham bag'rimga shamol tegdi. Man ham katta shogird bo'larkanman. Yaxshilab suv sep, yaxshilab shupur. Jobirxon bo'ladilar. Jobirxon. Katta ustalardan Jobirxon. Hey, Hoji Akbar keldi, yangi shogird. Birgalikda endi hamma joy ish qilasizlar mana. Qiynalmaysiz, maza qilasiz. Boshlandi, давай. Eh.